Ko'ngil tamomila nomlandi hirsi. Tobora g'irchillar ostimda kursi. Zuhdan dars bering Salmoni Forsi. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Ko'ngil siltanmaydi ko'rsa ham tobut. Bu holda ertaga bo'laman nobud. Holimni izohlang Zayd ibn Sobit. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Tinmagay shayton deb tinmasdan sayra. Dunyo 5 kunlikdir erinmay yayra. Kurashni o'rgating Abu Hurayra. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Ba'zan uyqu g'olib bomdod ham malol. O'rningdan tur deb yig'laydi hilol. Azonni his qilay o'rgating Bilol. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Zar qadrini biladi haqiqiy zargar. Sog'liqlar dunyodan qildilar hazar. O'rgating aslini taqvo Abu Zar. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Qiyomat tongida ne erur nasab. U kunda dars ketib portlagay asab. Dunyoga tupurmish nedir ey Musab. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Bevafo ko'ngildan charchadim noli. Istadim Robbimni uzlatdi holi. Mardlikni o'rgating Hazrati Ali. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Vujudim titrasa o'qisam Qur'on. Ko'rganlar devona desinlar hayron. Bu holning sirini ey shahid Usmon. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Qop-qora kechalar bo'lsin yop-yorug'. Shayton hujumidan tamomin forig'. Mardlikni o'rgating Umar al-Faruq. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Najot topgan qam bo'ldilar shokir. Bunda yo'q na nifoq, yo'q erur makr. Iymondan dars bering ey Abu Bakr. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda. Qalbimdan o'tganin biladi Alloh. Boshqasi kerakmas, Allohim guvoh. Bir bor bo'lsa ham yo Rasululloh. Ko'rgim kelayotir sizni tushimda.